Nemis zuborka deb yuradi. Nimasi derkanman, qaranglar, bunda qanaqa detallar bor. Gapirish mumkin emas. Hozir mashinamizni balansировкаларni qildik. Old tomon balonlarni o'ng chap qilib aylantirib, hamma ishlarni yakunlayapmiz. Xudo xolasa, akalardan Xudo rozi bo'lsa, Namangan vokzaldagi o'sha Delfin ishxonani ham polностью remont qilishayotgan ekan, Evrostilda qilib. Qaranglar, bu bog'larni ishiga gap bo'lishi mumkin emas. Nimaga desanglar, kunduzi klientlarning mijozlarning talabini bajarib, ustalarni kechasi remont qildirishayotgan ekan. Qaranglar, klient uchun ishlaydiganlar shunaqa bo'ladi. Bu tomonda razvalxonalar bor, mana bu ham kechasi remont qilinayotgan, polностью Euro remont qilib. Kunduzi lekin xizmat to'xtatishmaydi. Qarang, bitta jarayonni o'zida bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yetti, sakkizta mashinani ochib tashlashgan. Teng xizmat ko'rsatib, mijozlarning ishini vaqtida chiqarib berishyapti. Premium klassdagi bunaqa mashinalarni har joyga ham ishonib topshirib bo'lmaydi. Bilib tushunadigan odam qilmasa bo'lmaydi.